Vijdonsiz moshennik. Mana mashina OLXga qo'yib, odamlardan pul yechib yotdi. Ogoh bo'linglar. Nishonda mana Manhattan Bridge. Har kuni 3-4 ta odam kelgan janjal. Kimdandir 500 ming, eng ko'p qancha? 3 million so'm. 3 million so'mgacha ham zaklad tushiryapti. Mana mamni qaranglar. Ko'rsat pasportini. Kim bu? Fozilov Dostonjon 99-yil bor ekan. Peripiskalari ham bor. 1 million 300 ming so'mga qo'yib qo'yibdi mashinachani. Hozir mana klientlar kelishyapti, so'raymiz nech pulga olayotganini. Mana bir iltimosim Chorvodiy katta kanallarning egalariga. Jurat, Muhsim, Abbos, Asadbek, Shomansur, Komron, yana kimlar esimdan chiqdi? Iltimos maksimalni repost qilinglar. Hozir arizalar ichki ishlarga berilgan, buni qidirishyapti, lekin do'stlar ko'pchilik shu o'rni qurib tashlagan уже. Ana o'zbeklar OLXga mamni qo'ygandan keyin yaxshi niyatda oila bola chaqamni borib dam oltiraman deb zaklab tashlab yuborishyapti. Bu insofsiz, vijdonsiz kiydiryapti hammani. Уже Alisher dachani egasi har kuni ro'vidaman deydi. Har kuni ro'vidada bular bilan kurashaman, bular bilan urushaman deydi. Mana gaplashib ko'ramiz faqat. Chestni o'zbek aka nech pulga oldingiz dachani? $600 bir kechasini oldim. Bir kechasini $600. O'rtoqlar eshityapsizlarmi? 1 million 300 minglik dacha emas. Ogoh bo'linglar, repost qilinglar, maksimalni like qilib tashinglar, milliondan o'tib ketsin. Odamlar aldanib qolyapti. Mana chestni o'dziv, haqiqiy mana kelgan odamlar mana o'zlaridan eshitdinglar, hech qanaqa yolg'on yo'q. Yaxshi dam olinglar, rahmat.